Bir kun ayiq o'rmonga ish izlab borsa, to'ng'iz kabinetda o'tirgan ekan. Menga ish kerak, debdi ayiq. To'ng'iz esa, bitta quyonning ish o'rni bo'sh, o'sha yerda ishlaysan, debdi to'ng'iz. Axir men ayiq bo'lsam, quyonni joyida qanday ishlayman? O'zimga mos ish beringlar, debdi ayiq vajohat bilan. Buni sira iloji yo'q. Chunki ayiqlar joyida quyon ishlayapti, debdi to'ng'iz ham qo'rslik bilan. Axir bu adolatdan emas. Men o'rmon hokimi sher bilan uchrashmoqchiman. Unga shikoyatim bor. Buni ham sira iloji yo'q, debdi to'ng'iz ham qizishib. Nega? So'rabdi ayiq. Chunki sherni joyida eshak ishlayapti, deb javob berdi to'ng'iz.